Sizle bilan birgalikda Madina ve Kudüs haqida gaplashdik. Biz sizle bilan birgalikda iki harakatni taqqosladik. Madinadagi İslom ummati ve Kudüs'dagi Masihi cemaatini. Sizler bilan birgalikda Madinadagi İslom ummati o'zida nafaqat diniy quvvat, kuch quvvat, balkim shu bilan birgalikda siyosiy va harbiy kuchga ega bo'lgan. Musulmonlar buni tavhid deb ataladi. Xudo tavhid, Xudo bitta. Tavhid bu bitta degani, ya'ni birlik degani. One God. Xudo bitta ve onun irodasi ham bitta. Xudoning irodasi bitta bo'lsa, demak, biz aytolmaymiz. Xudoning siyosat uchun irodasi boshqa, dindorlar uchun irodasi boshqa, harbiylar uchun irodasi boshqa deb. Yo'q, Xudoning irodasi hamma uchun bitta. Musulmonlar shunday deydi, lekin Masihiler bunga boshqacha qaraydi. Masihiler hisoblashi bo'yicha siyosat va din, davlat va jamoat bir-biridan ajralgan bo'lishi kerak. Musulmonlar fikri bo'yicha biz Xudoning irodasini ajratamiz, ya'ni dindorlar uchun Xudoning irodasi boshqa va siyosatdagi odamlar uchun Xudoning irodasi irodasi boshqa. Masalan, siz agar Irondagi o'sha dindorlarning inqilob, Ironning inqilobidagi ishtirok etgan musulmon olimlarning kitobini o'qisangiz, mana shu fikrni siz ko'rasiz. Ya'ni ham siyosat, ham harbiy, ham davlat, hamma narsa Xudoning irodasi uchun xizmat qilish kerak. Bugun yuqorida aytib o'tgandek, Muhammad alayhissalom Madinaga kelganda u harbiy siyosiy kuchga ega bo'lgan va bemalol o'zining payg'ambarlik xizmatini ayta olar edi. Va Muhammad alayhissalom Madinada Dar Islomni, ya'ni Islom dinining ostida bo'lgan davlatni tashkil qiladi. Va mana shu Islom davlatining ostida boshqa dinlarga, ya'ni Islom dinida bo'lmagan dinlarga imkoniyat bor edi. Masalan, Masihiylar uchun, Yahudiylar uchun yashash uchun imkoniyat bor edi. Lekin bu yerda yana bir savol tug'iladi. Ko'p xudoliklar bilan nima ish qilish kerak? Hozirgacha bu savolga aniq bir javob yo'q. Lekin mana bu ahli kitob, ya'ni Masihiylar va Yahudiylar uchun Islom davlatlarida alohida hurmat, alohida imkoniyatlar bor. Dar Islom davlatining atrofida boshqa davlatlar ham bor. Ahd, Dar Ahd, ya'ni do'stlik munosabatda bo'lgan davlatlar musulmonlar bilan birgalikda, va Dal Al-Harb, bu musulmonlar urushayotgan davlatlar. Albatta, Madinada bo'lganda Muhammad alayhissalom Madina va Makka ahli o'rtasida jang bo'lgan. Lekin Muhammad alayhissalom juda ham dono davlat boshqaruvchisi bo'lgan. To'g'ri, men uning hamma qarorlari bilan rozi emasman. Masalan, yahudiylar bilan qilgan ishlarni men ma'qullamayman. Ularni, yahudiylarni Muhammad alayhissalom sotqin hisoblab, ularni ko'plarini jazolagan. Lekin Muhammad alayhissalom davlat arbobi hisobida juda ham dono, juda ham aqlli davlat boshqaruvchisi bo'lgan. Agar o'sha paytdagi davlatning holatini, o'sha paytdagi kichik-kichik guruhlarni ko'pligini e'tiborga oladigan bo'lsak, Muhammad alayhissalom ularni hammasini yig'a olgan.
Şunday qilib yuqorida aytib o'tganimizdek, Masihiylar ham Yahudiylar ham davlat musulmon davlati dar islomda yashashi mumkin, lekin alohida qandaydir chegaralar bor. Masalan, Masihiylar musulmon bo'lishi mumkin, lekin musulmonlar Masih dinini qabul qilishi mumkin emas. Yoki uylanishi bo'yicha musulmonlar masihiy qizga uylanishi mumkin, lekin masihiylar musulmonlarga uylanishi mumkin emas. Albatta, mana shunaqangi chegaralar bo'lgan. Islom juda ham tez rivojlangan. 100 yil ichida islom davlatini Masihi davlatlarının yarmını bosib oldu. Bu 100 yıl içinde İspanya'dan da Hindistan'a bo'lgan joylar İslam'ı qabul qilishdi. Ve 500 yıl içinde İslam'daki ko'p davlatlar qachonlardir Masihi davlat bo'lgan. Masalan, Mısır davlati qachondir Mısır davlatida Masihi davlat bo'lgan. Lekin hozir İslom davlati Mısır. İslom kelgandan keyin mana shu Masihi jamoatlar asta-sekinlik bilan islom davlatiga bo'ysunishga to'g'ri keldi. Shu bilan birgalikda asosida agar quloq solmasa quvg'in bo'lar edi va asosida mana shu imkoniyatlarda yashab jamoat guvohlik berish va o'zining vazifalarini va Xudoning irodasini xushxabar yoyishni to'xtatib qo'ydi. Shunday qilib, islom davlati juda ham, islom mamlakatlari juda ham rivojlangan. Bu yerda grek falsafasi, zoroastrizm, Hindistonda induizm va juda ham katta bu imperiya bo'lgan. Bu yerda juda ko'p xalqlar, millatlar bo'lgan va islom davlati amaldorlari bularni har bitta davlatlarni, har bir joyni, har xil millatlarni birlashtirishga to'g'ri kelgan. Vaqt o'tishi bilan bu yerdagi madaniyat bir xillashib borgan. Bir xil e'tiqod, bir xil xudoga bo'ysunish va shariat qonunlari boshida bo'lgani kabi harbiy yurishlar ham davom etgan. Mana shu yurishlardan bittasida hattoki musulmonlar hattoki mag'lub bo'lishgan. Musulmonlar bundan juda ham hayron bo'ldi. Qanday qilib musulmonlar qanday qilib mag'lub bo'lishi mumkin? Qur'on karim aytishilishi bo'yicha ular payg'ambarga quloq solmagan. Albatta, agar sen Muhammad alayhissalomga payg'ambarga bo'ysunsang, Xudo sen tarafda, sen hech qachon mag'lub bo'lmaysan. Agar sen payg'ambarga quloq solmasan, u holda sen albatta mag'lub bo'lasan. O'shanda Muhammad alayhissalom yaralanadi va 30 kishi olamdan o'tadi va mana shundan kelib chiqqan. Agar odam islomdagi musulmon qandaydir bir jangda halok bo'lsa, unda u to'g'ridan to'g'ri jannatga boradi degan fikr mana shu yerdan kelib chiqqan. Agar payg'ambarga bo'ysunsang, unda albatta sen g'olib bo'lasan. Lekin mana shu jangda o'ladigan bo'lsang, u holda seni mukofoting jannat bo'ladi. Albatta, mana shu jangda musulmonlar chegarani buzmasliklari kerak. Mana shu oyat asosida musulmonlar terroristlarni tanqid qilishadi. Chunki mana shu terroristlar yosh bolalarni, aybsiz ayollarni o'ldirib chegarani buzadi va hozirgi kunga kelib islom dunyosida mana shu mavzuda juda ham ko'p bahslar olib borilmoqda. Ya'ni tushunishga harakat qiladi. Nima degani bu chegarani buzish, chegarani buzmaslik? Ko'p musulmon olimlari terrorizmga qarshi, ular
bolalarının, ayollarının ölümüne karşı. Ve elbette çok Müslümanlar bunu ahirge imkaniyatımız diye bilişi mümkün. Lekin şunday bolsa da Müslüman olumları terörizmge karşı. Bu bahslarga elbette Müslümanlar kayırda yaşaşı juda ham muhim. Erkin davlatda mı, yoki Madinada mı, yoki Makkada mı? Gelin yana sizler bilan tavhid haqida suhbatimizni davom etkisek, bu İslam'ın juda ham bir muhim mavzusi. İslam dünya qarashi bo'yicha, demek siyosat ve din bu bitta bo'lish kerak. Va bizlar musulmonlarga xudoning uch birligi haqida xush xabar aytganimizda bu qanday ta'sir qiladi? Umuman bular haqida gaplashadigan bo'lsak, gaplashamiz va ungacha sizlarning savollaringizni eshitamiz. Marhamat, hozir Olga singlimizdan so'raymiz, chunki u kechirim haqida nimadir demoqchi edi. Yon Pavel II Rim papasiga suiqasd uyushtirilgan. Bu suiqasdni turkiyalik bir musulmon, albatta meni fikrim bo'yicha adashmasam, albatta u turk bo'lgan. Lekin musulmon bo'lgani aniq va Rim papasi yaralangan va bu odamni topib, uni bir umrga qamashgan. Men bilishim bo'yicha hozir u Turkiyadagi qamoqxonalardan birida. Qonunga asosan u o'zining mana shu qamoqdagi davri paytida bir yoki ikki kunga javob olishi mumkin ekan. Va u qamoqxonada bo'lganda mana shu Yon Pavel II uni kechirganligini bilgan va mana shu atiga mana shu ikki kunda borib Rimga kelib, Rimda o'sha Rim papasi o'lgandan keyin uni oldiga kelib, u bilan xayrlashishga kelgan. Rahmat. Juda ham yaxshi hikoya, rahmat sizga. Yana kimda savollar bormi? Yo'q. Chunki biz hozir tavhid va uch birlik haqidagi tushunchalarga o'tamiz. Demak, shunday qilib biz 13-chi mavzuga yetib keldik, tavhid va uch birlik. Tavhid bu birlik degani. Xudoning irodasining birligi. Keliglar, oldin sizlarga bir hikoya aytib beraman. Bir paytlar men Ayrobada yashaganimda, men sizlarga yuqorida aytib o'tdim, masjidning qarama-qarshisida yashaganman va har juma musulmonlar masjidga kelishadi. Ular vaz eshitgani. Masjidga kelish bu hech qanday bir islomdagi majburiy qarz emas, lekin shunday bo'lsa-da musulmonlar har juma kelib vaz eshitishadi. Va bir kuni mana shu juma namozidan keyin masjiddan meni bir do'stim keldi. Shunaqangi bir harbiy, shunaqa bir kuchli bola edi. Va xodi xodi deb taqillatdi. Men eshikni ochdim, qarasam u juda ham jahlda va menga qarab baqiryapti. To'xtatinglar, bas qilinglar deb. Men undan so'radim, nimani to'xtataylik dedi. Men bu vazlaringni, uchta xudo haqidagi vazlaringni to'xtatinglar dedi. Biz ko'chada turgandik va biz masjidning qarama-qarshisida turgandik. Men bu yerda tushundim, masjiddagi vaz unga qanchalik ta'sir qilgandi. Men o'yladim, menimcha masjiddagi vaz bugun bizning ko'chamizda, musulmon ko'chamizda uchta xudo haqida vaz qilinyapti deb balkim aytgan bo'lish mumkin. O'sha masjiddagi imom men unga aytdim, kir uyimizga, bir piyola choy ichib gaplashamiz dedim. U meni do'stim bo'lsa ham va afrikalik bo'lib menga aytyapti, yo'q, kirmayman deyapti. Men bundan tushundimki, demak menda katta muammolar bo'lyapti. Keyin men unga aytdim, menga yordam ber, nimaga sen bunchalik xafasan, men tushunmayapman, nima degani bu uchta xudo, uchta mana sizlarni troitsa, ya'ni uch birlik haqidagi vazlaring dedi. Men aytdim, uch birlik
Bu işte Huda hakkındaki vaz emas, bu birbirimizni sevishimiz hakkındaki vaz dedim. Çünkü Huda'da biz sevgini topayapmız. Huda fakat özünü sevgiyi sevadigan emas, fakat Huda özünü sevmeydi. O şunchalik onun sevgisi büyük ki, o İsa Masih orqali bizning tariximizga kirdi. İnson qiyofasida gavdalandi. O'zining ruhi bilan birga. Bizlarga u boshqalarni sevish imkoniyatini berdi. Xuddi Xudo bizni qanday sevgan bo'lsa, boshqalarni sevishga imkoniyat berdi. Va o'sha Xudo İsa Masihdan ochgan sevgi bilan boshqa bir-birimizni sevishiga ruh Xudoning ruhi yordam beradi dedim. Unday rostdanmi dedi. Bu juda ham zo'rki dedi va shundan keyin u meni aka Davud deb chaqiradigan bo'ldi. U meni haqiqiy do'stimga aylandi. Uning mana shu jahl chiqishi, uning mana shu holati musulmonlarning ko'pincha holatlarini tushuntiradi bizga. Musulmonlarga oxirida tushunmasdan turib ham bizlarni qum qilishadi. Ular o'ylashi bo'yicha bizlar uchta xudoga ishonamiz. Ota xudo, ona xudoga. Va biz musulmonlarga yordam berishimiz kerak. Xudoning uch birligi haqidagi ta'limotni to'g'ri tushuntirishimiz uchun. Ularga to'g'ri tushuntirishimiz kerak. To'g'ri, albatta bizning insoniy tilimiz uch birlikni tushuntirishga ojiz. Lekin Avgustin aytganidek, biz uch birlik haqida gapiramiz, chunki biz jim tura olmaymiz. To'g'ri, bizning so'zlarimiz butunlay Xudoni tushuntirib bera olmaymiz. Lekin Xudoning ochiqliklarini ko'rganmiz. Xudo eng birinchi bizga Xudo, Ota Xudo bo'lib ko'rindi va butun dunyoni yaratuvchi Xudo bo'lib ko'rindi. Keyin Iso Masihda bizga ochildi va muqaddas ruh orqali bizga ochildi. So'zlar bilan ojizmiz. Lekin musulmon birodarlarimizga Xudoning buyukligi haqida, Xudoning mo'jizalari haqida. Xudo uzoqda emas bizning dunyomizdan. U bizni dunyomizga kirdi, u bizning tariximizga kirdi. Mana shu uch birlik haqidagi ta'limotning mag'zi. Bu haqda ko'p gapirsa bo'ladi, lekin keling tavhid haqida gaplashamiz. Musulmonlar, Xudo bitta, Xudo bitta deb ko'p marta ta'kidlashadi. Tavhid mana shu Xudoning bitta ekanligini anglatadigan tushuncha. Islomda eng katta gunoh bu shirk. Shirk bu nima? Keling mana shuni yozib qo'yamiz. Shirk bu, agar biz Xudoni biron bir narsani Xudoga tenglashtiradigan bo'lsak, bu shirk hisoblanadi. Men musulmonlar bilan masjidlarda uchrashganimda, musulmonlar meni quchoqlashadi gohida. Va gohlar esa yig'lashadi meni quchoqlab. Ular mendan yalinib yolvorishadi. Va ular aytishadi, Davud, sen masihiy odam uchun juda ham yaxshi odamsan. Sen musulmon bo'lgin deydi. Nima uchun ular yig'lashadi? Chunki mening ta'limotim ular tushunchasi bo'yicha shirk va Qur'oni Karimga asosan kimki Xudoga tenglashtirsa yoki Xudoning yordamchisi bor deb tushunsa, u albatta do'zaxga boradi. Shuning uchun ham ular mendan yalinib yolvorishadi musulmon bo'lgin deb. Chunki ularning fikri bo'yicha masihiylar uch birlik ta'limoti bu shirk. Bugun yuqorida yana ta'kidlab o'tganimdan keyin, nafaqat Xudoning irodasi bitta, nafaqat Xudo bitta, uning irodasi ham bitta. Va mana shu fikr har qanday siyosiy va diniy kuchlarni birlashishiga olib keladi. Hattoki bu narsalar Madina shahridan boshlangan va mana shu islom inqilobining, Irondagi islom inqilobining asosida yotibdi. Bu inqilobning mag'zi shundaki, Xudoning irodasiga hamma narsani bo'ysuntirish. Albatta Xudo mehribon, lekin shu bilan birgalikda Xudo bitta. Xudo mehribon, lekin hech qachon u yer yuziga tushmaydi insonni qutqarish uchun.
Demek ki çünkü Huda bitti. Mesihiler Huda üç birlik deyende Huda insaniyetinin hayatı gekeli insaniyetini kutkardı deyken çünkeni bilemiz. Bu termin, üç birlik termini ikinci asırda Tertullian tamamından oylab topulgen. O, Şimali Afrika'da yaşagen. Biz Mesihiler üçün bu üçbirlik çünçesi bizlerin Huda hakkında fikirleşimizde juda ham katta yordam beradi ve Huda'nın sevgisini tushunishimizga katta yordam beradi. Doğru, albatta biz Simit guruhida bo'lgan musulmon yoki yahudiler bilan gaplashganimizda ular bu so'zlarni to'g'ri qabul qilishmaydi. Nima degani üçbirlik? Üçbirlik Huda Iso Masih qiyofasida yer yuziga tushdi va insoniyatni gunohlardan qutqardi. Va mana shu birlikda Huda'nın har xilligi bor. Va men juda ham hozir ehtiyot bo'lib uchburlik haqida gapirishga harakat qilaman. Afsuski meni do'stim Katriga bu yerda yo'q. Men uchun uning fikrini bilish men uchun juda ham muhim bo'lardi. Hozir eshitish. Men hozir harakat qilaman sizlarga bu haqda gapirishga juda ham ehtiyot bo'lib. Musulmonlar Xudoning bittaligiga oyoq tirab olishi bilan İslom harakatini juda ham shafqatsiz qiladi. Va islom harakatini har qanday hayotga moslashuvini yo'qqa chiqaradi. Qanday qilib mana shu xilma-xil olamda qanday qilib bitta Xudoning irodasini amalga oshirish mumkin? Agar faqatgina o'zini irodasini Xudo berganda u boshqacha bo'lardi. Xudo irodasini har xil musulmonlar har xil tushunadi. Masalan, musulmon shiitlar va musulmon sunnitlar o'rtasidagi Iroqdagi o'rtasidagi ularning o'rtasidagi janjalning asosiy sababi mana shunda. Tavhid fikri bo'yicha bu juda ham muhim savol. Chunki hech qanday har xillik bo'lishi mumkin emas. Xudo bitta. Lekin Injilda muqaddas kitobda hammasi boshqacha. Xudo uch birlik. Xudo birlik. Va shu bilan birgalikda Xudo xilma-xillikda bor. Va shu bu uch birlik ichida sevgi bor. Odam faqat o'zini o'zi seva olmaydi. Bitta narsa o'zini o'zi seva olmaydi. Yo'q, u yerda uch birlik bor. Va ular o'rtasida sevgi bor. Iso Masih aytadiki, Ota, Xudo meni qanday sevgan bo'lsa, sizlar ham bir-birlaringizni shunday sevishlaringizni xohlayman deydi. Demak, ular o'rtasida sevgi bor va munosabat bor va har xillik bor. Shuning uchun ham ilohiy tarafdan Xudoning ummati, Isoning ummati bu xilma-xillik bilan qanday qilib hal qilishni biladi muammoni. Va musulmonlar menga gohida aytasizlar, juda ham ko'psizlar va har xilsizlar deb. Men aytaman, juda ham bu zo'r deyman. Masalan, Rossiyada har xil masihiylar bor, ular har xil ta'limot bo'yicha, yashashi bo'yicha. Va mana shu masihiylik hayoti esa har xillikka boy. Bu bizning bu eng asosiy tarafimiz. Chunki bizning Xudomizda rang-baranglik bor, munosabat bor, sevgi bor. Biz Qur'oni Karimda o'qiganimizda men tushunishim bo'yicha Alloh so'zi uchun olmosh, biz olmosh ishlatiladi. Bu bir uchbirlikka qandaydir bir yo'nalishmi yoki bu uning usulimi? Albatta, biz agar Qur'oni Karimga xuddi masihiylar ko'zi bilan qaraydigan bo'lsak, u yerda albatta biz Xudoning xilma-xilligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, biz mana shuni suhbatni boshlashimiz mumkin. Qachonki biz agar uchbirlik haqida gapirganimizda, lekin ayniqsa musulmonlar bilan gaplashganimizda, biz so'zi bu hurmat yoki qandaydir bir ko'pchilik nomidan emas, balki bir hurmat nomidan yozilgan deb aytishadi. Gohida biz yozamiz, biz deb yozamiz, lekin shu bilan bir kishi yozgan bo'ladi bu narsani. Masihiylar esa
Kur'an-ı Kerim'de görgen de o yurda albatta hırmahallikini balkım kuplikini görgeni. Hazır ben bir eseni okuyup ben bir dostum Birutski Üniversitesi'de ve bu kubirlik ve Kudaning karakteri hulqat var degen mavzuda yozyapti. Müslümanlar albatta bunda bahslar ko'p ega. Tavhid yani Xudo bitta degan ma'noni aytadi va u yerda hech qanday xilma-xillik yo'q. Ammo yerda savol tug'iladi, qanday qilib xilma-xillikka qanday javob beramiz? Mana shu doktorlik ishi, dissertatsiyasi shunga bag'ishlangan va Xudoning xulq-atvori, uning har xil xulqlari bu Xudoning uch birligi haqida o'ylab ko'rishimizga yana bir turtki bo'ladi deb aytadi. Xudo bitta. Va mana shu Xudoda birlik bor. Masalan, masihiylar uchun Xudo Ota, Xudo O'g'il va Xudo Muqaddas Ruh. O'g'il orqali Ota insoniyatning gunohlarini yuvdi. Muqaddas Ruh orqali esa bizning yuraklarimizda ishlaydi. Xudo bitta. It's biblical theology, as I understand it. Ma'ruzalar yoqdimi? Eshitgan narsalardan ruhlandingizmi? Bizning loyihamiz ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilishni 3wtvseminariya.com saytidan topasiz. Buning ichida esa 3 ta shaxs bor. Bu Injil ta'limoti. Demak, bu yerda shunday bo'lyaptiki, Qur'oni Karimda juda ham ko'p uch birlik haqida ta'limotlar bor, lekin bular hammasi noto'g'ri yozilgan va noto'g'ri tushunchalar, masalan, Xudo Ota, Ona Mariya va Somas O'g'il deb. Nima? Alloh Masihilarning ta'limotini bilmaydimi yoki qanday qilib u xato yozish mumkin masihiylar ta'limoti haqida? Xudo Alloh Xudo qanday qilib masihiylarning ta'limotini noto'g'ri tushunishi mumkin? U bilmaganmi masihiylar ta'limotini? Musulmonlar bunga qanday javob berishadi? Albatta musulmonlar aytishadiki, hamma ochiqliklar yuqoridan tushgan. Endi boshqa savol, nimaga endi bular shunday aytishadi musulmonlar? Unday demanglar. Bu oyat kimga yo'naltirilganligini bilib bo'lmaydi o'sha yozilgan oyatda. Bu yerda shunday yozilgan, uch birlikka ishonma. Ishonma, Xudoni xotini bo'lgan bolasi bor degan oyatlarga ishonma degan. Lekin Qur'oni Karimda bunga Masihiylar shunday e'tiqod qiladi deb yozilmagan. Qur'oni Karimda hech joyda unday yozilmagan. To'g'ri, biz unday ishonmasligimiz kerak deb yozilgan, lekin Masihiylar shunday ishonadi deb yozilmagan. Men o'ylaymanki, bu boshqa noto'g'ri tushunchalarga ega bo'lgan, boshqa tushunchalarga ega bo'lgan Masihiylar bo'lishi mumkin. Ularda muqaddas kitob bo'lmagan va ular har xil mana shunaqa tushunchalar bo'lgan, noto'g'ri tushunchalar. Shularga qarshi Muhammad alayhissalom aytgan. Yana men sizlarni 1-2 minut vaqtlaringizni olaman. Qanday qilib musulmonlarga uch birlik haqida gapira olishimiz kerak? Eng avvalo ularga biz uchta xudoga ishonmaymiz, balkim biz bitta xudo uch xil shaxsda namoyon bo'lganiga ishonamiz. Uch birlik aslini olganda bu sirli va ajoyib ma'nohiy narsa. Sirli degani bu mantiqsiz degani emas. Sirli degani bu ta'limot shunchalik buyukki, inson tili bilan ta'riflashga biz ojizmiz. Biz Xudoni qanday his qilamiz? Ota Xudo, butun dunyoni yaratgan O'g'il Kalom, butun insoniyat uchun qurbon bo'lgan va shu bilan birgalikda muqaddas ruh bizlarda yashaydigan va ular bitta ular munosabatda va bir-birimizni sevadi. Albatta biz bu tushunchaga, uch birlik tushunchasiga qandaydir bir xayoliy kelmaganmiz, falsafiy xayol orqali, balkim uni o'zimizning boshimizdan kechirish orqali
bunga kelganmiz. Qur'oni Karim aytish bo'yicha muqaddas ruh va masih Xudoning so'zi bilan birgalikda Qur'oni Karimda yozilishicha muqaddas ruh va Xudoning so'zi bu masih bilan bog'langan deb yozilgan. Shunday qilib ajratib bo'lmaydi. Xudoning so'zi bilan Xudoni bir-biridan ajratib bo'lmaydi. Yaqinda sharqda yashaydigan masihiylardan so'radim. Qanday qilib sizlar uchbirlikni tushuntirasizlar dedi. Biz ularga aytamiz. Musulmonlar ham Xudoning ruhiga ishonasizlar. Albatta Qur'oni Karimda yozilgan Xudoning ruhi haqida. Qanday qilib Xudo bilan Xudoning ruhini bir-biridan ajratib bo'ladimi? Albatta yo'q. Xuddi shunday. Xudoning so'zi orqali hamma narsa yaratilgan. Siz ishonasizlar Xudoning so'ziga, biz ham Xudoning so'ziga ishonamiz. Xudodan o'zini so'zini ajratib bo'ladimi? Yo'q, albatta. Xuddi shunday. Uchbirlik bu Xudoning so'zi, Xudoning ruhi va Xudo. Bular hammasi bitta narsa. Bularni bir-biridan ajratib bo'lmaydi. Yana shu yerda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Gohida odamlar uchbirlikni tushuntirish uchun suv, muz va par misollarini keltirishadi. Men iltimos qilaman. Musulmonlarga tushuntirganda buni ishlatmanglar, iltimos qilaman. Chunki bu juda ham musulmonlar uchun tushunarsiz. Uchbirlikning asosiy ma'nosi bu sevgi, lekin muz hech qanday sevgini tushuntirmaydi. Albatta, muz ham bizga ham gohida kerak bo'ladi, lekin biz Xudoning sevgisi haqida aytishimiz kerak. Biz uchbirlik aytganimizda Xudoning sevgisini ko'rsatishimiz kerak. Chunki biz Qur'oni Karimni o'qiganimizda I don't mean to suggest that this is Trinitarian theology, but I believe it is hints of Trinitarian theology. So we invite our Muslim friends to come, read the New Testament, learn who the Holy Spirit really is, learn what Jesus the Messiah is really about. Narsalarni yozilgan. Shuning uchun biz musulmonlarga aytamiz, yangi ahdni o'qinglar, injilni o'qinglar, muqaddas ruh nima ekanligini, Iso Masih kim ekanligini yaxshi tanishinglar, Xudoni shaxsan bilinglar deb taklif qilamiz. Xudo sizlarni sevadi deb aytamiz. Kelinglar, ko'ringlar deymiz.